Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Andijon viloyati teleradio kompaniyasining dasturlari davom etadi. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda mamlakatimizda, xususan viloyatimizda ham fuqarolar salomatligini muhofaza qilish borasida amalga oshirilayotgan aniq chora-tadbirlar xususida so'z yuritamiz. Ana shu bois bugun studiyamizga bir guruh mutaxassislarni taklif etganmiz. Aynan bugungi ko'rsatuvimizda mamlakatimizda, xususan viloyatimizda ham ortirilgan immunitet tanqisligi virusiga qarshi kurash borasida mamlakatimizda shuningdek, keng jamoatchilik, huquq tartib idoralari xodimlari, xususan teletomoshabinlarimiz ham, oddiygina mana shu fuqarolarimiz ham nimalarga e'tibor qaratishi kerakligi xususida suhbatlashamiz. Kamolniki, dastlabki savol bilan sizga murojaat qilmoqchiman. Aytingchi, mana shu siz bilan biz suhbatlashayotgan mavzu qanchalik dolzarb o'z mamlakatimizda, xususan mana shu kasallikka qarshi kurash borasida mamlakatimizda, xususan viloyatimizda ham qanday chora-tadbirlar amalga oshirilishi belgilangan. Dastlab teletomoshabinlarimizga ana shular xususida to'xtalib o'tsangiz, marhamat. OIF to'g'risida bizga juda ko'p narsa ma'lum. Bu masala OIF infeksiyasi hozirga qadar kun tartibida dolzarbligidan tushmagan masala hisoblanadi. Hozirgi paytgacha bu infeksiyani oldini olish bo'yicha qator chora-tadbirlar, vazirlar mahkamasining qarorlari, prezident qarorlari chiqqan bo'lishiga qaramasdan hozirgi kunda ham muhim bir o'zgarishlar olib kelishga to'g'ri kelmoqda. Shuning uchun mana shu sabab bilan mana yaqinda Vazirlar Mahkamasining 84-chi sonli qarori chiqdi. 2022 yil 21 fevralda mana shu qaror O'zbekiston Respublikasida odamning immunitet tanqisligi virusi keltirib chiqaradigan kasallik, ya'ni OIF infeksiyasini tarqalishiga qarshi kurashish bo'yicha yoshlar faolligida olib boriladigan tizimli tadbirlar konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risida. Mana shu qaror asosida yoshlarni biz faolligini hozirgi kunda ko'tarishimiz kerakligi dolzarb masala qilib ko'tarilmoqda. Bu Vazirlar Mahkamasining qarorida o'ziga yarasha maqsadlar belgilab olingan. Bu maqsadlardan birinchisi mana shu aholimiz o'rtasida OIF infeksiyasini avvalambor kamaytirish masalasi. Kamaytirish, undan tashqari muassasalar bilan hamkorlikda, hamkor tashkilotlar bilan birgalikda OIF infeksiyasini oldini olish yo'llarini, profilaktik tadbirlarni olib borish hisoblanadi. Mana shu tartibda hozirgi kunda tizimli targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Shuning bilan birgalikda aholimiz o'rtasida tekshiruv bilan qamrab olishni ham hozirgi kunda oshirishimiz kerak bo'ladi. Kamolnik, endi bevosita mana shu teletomoshabinlarimizga yaqindagina mana shu O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 84-chi sonli qarori qabul qilinganligini alohida aytib o'tdingiz va bundan belgilangan holatda mana shu yoshlar faolligini yanada oshirish borasida alohida konsepsiya ham tasdiqlanganligi haqida ma'lumot berdingiz. Aytingchi, mana shu konsepsiyada chora-tadbirlarda qanday vazifalar belgilab olingan? Bunda shunga e'tibor berilyaptiki, mana hozirgi paytda butun dunyo miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, 38 million aholi mana shu kasallikka chalingan va hozirgi kunda bu insonlar biz bilan yashab kelmoqda. Mana shu kasallikni oldini olish masalasi, mana shu kasallikni bo'yicha vaziyatni barqarorlashtirish va uni keyinchalik kamaytirish masalasi hozirgi kunda eng dolzarb masalalardan biri turibdi. Mana shu kasallikka qarshi kurashda har bir idoralarga, tashkilotlarga tizimli ravishda o'sha tadbirlarni rejasi belgilab berilgan. Bunda yana bir kere aytib o'tamiz, yoshlar faolligiga urg'u berilyapti. Yoshlar faolligi bilan mana shu joylarda tadbirlarni o'tkazish. Tadbirlarni o'tkazishda hozirgi paytda mana shu OIF infeksiyali bemorlarimiz bor jamiyatda. Ularga nisbatan bag'ri kenglik munosabatda bo'lish, ularni oila a'zolarini ruhiy jihatdan qo'llab-quvvatlash masalalariga ham alohida urg'u berib o'tilgan bu kasal. Bundan tashqari mana shu jamiyatimizda alohida xatarli xulq-atvorga ega bo'lgan shaxslarimiz bor. Ular o'rtasida ham profilaktik tadbirlarni kuchaytirishimiz kerakligi belgilab qo'yilgan. Mana kasallikni oddiygina yuqish yo'llariga qaraydigan bo'lsak, kasallik bu uch xil yo'l bilan yuqadi. Hozirgi paytda
Bu birinchisi onadan bolaga yuqish yo'li, bu tibbiy tilda vertikal yuqish yo'li deb ataladi. Bu yuqish yo'lda hozirgi paytda bizda tibbiyotda shunday tizim yaratilgan. Agarda ona shu infeksiyani yuqtirib olgan bo'lsa, onaga homiladorlik paytida kerakli profilaktika tadbirlari o'tkaziladi. Onani tug'ish jarayoni sun'iy yo'l bilan tug'dirib olinadi va tug'ilgandan keyin bola kerakli muolajalar bilan, kerakli preparatlar bilan profilaktika qilinadi va tabiiy yo'l bilan boqishga yo'l qo'yilmaydi. Bola sun'iy yo'l bilan boqiladi. Mana shunday tartibda ish olib boriladigan bo'lsa, biz hattoki mana shu OIF infeksiyasini yuqtirib olgan onadan ham sog'lom farzand tug'dirib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu amaliyot hozirgi kunda bizda Andijonimizda Andijon tibbiyot tizimi tomonidan muvaffaqiyatli qo'llanilib kelyapti. Hozirgi kunda shuni natijasida homilador ayoldan ayollarimizdan hozirgi kunda sog'lom farzandlar tug'dirib olinyapti. Bu birinchi OIF infeksiyasiga chalinib qolgan ayollarimizdan deb. Ayollarimizdan OIF infeksiyasiga chalingan homilador ayollarimiz hozirgi paytda ham qayd etilib kelinyapti. Lekin ulardan tug'iladigan bolaga profilaktik tadbirlarni o'tkazib, ularni biz sog'lom tug'dirib olmoqdamiz. Endi Kamolniki, mana shu yuqorida aytib o'tdingiz, alohida ta'kidlab o'tdingizmi? Demak, mana shu OIF infeksiyasini yuqtirib olishdi. Alohida mana shu oilada tarbiyaga ham bog'liq ekanda, to'g'rimi? Insonning xulq-atvoriga, to'g'rimi? Shundan kelib chiqqan holatda mana shu bizni tinglab tomosha qilayotgan yoshlarimiz, ota-onalar ham yoki jamiyatimizni faol qatlami bo'lgan barcha insonlar ham sog'lom turmush tarziga amal qilganlari maqsadga muvofiq ekan, to'g'rimi? O'zini ham, kelgusi farzandlarini ham, avlodini ham sog'lom bo'lishiga xizmat qiladi. Shunga e'tibor qaratsa, to'g'rimi? Albatta, har bir tadbirni, har bir targ'ibot ishini avvalo oiladan boshlagan maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu kasallikni mana alohida yuqish yo'llariga, keyingi yuqish yo'llariga ham e'tibor beradigan bo'lsak, bu mana jinsiy yo'l bilan ham yuqish holatlari bor. Bundan tashqari parenteral yo'l bilan ham yuqish holati bor. Bu parenteral yo'l degani bu tibbiyot muassasalarida yoki bo'lmasa tibbiyotdan tashqari muassasalarda shu teri butunligini yoki shilliq qavatlarini butunligini buzilishi bilan amalga oshiriladigan amaliyotlar natijasida shu virusi bor insondan boshqa bir insonga yuqish holatlari yuqib qolish ehtimolligi bo'lishi mumkin. Mana shuni oldini olish maqsadida hozirgi paytda qator ishlar olib borilmoqda. Endi statistik ma'lumotlar shunda ko'rsatyaptiki, mana shu yuqish yo'llari mana bitta yuqish yo'lini onadan bolaga yuqish yo'lini biz hozirgi paytda to'xtatdik. Faqatgina shu parenteral yuqish yo'li va jinsiy yuqish yo'llari qolyapti. Jinsiy yo'l bilan yuqish yo'li hozirgi paytda asosiy ustuvor yuqish yo'lini tashkil etyapti. Shuning uchun bizga hozirgi paytda olib borayotgan profilaktik tadbirlarimiz mana shu yo'lga qaratilishi kerak. Buning uchun biz avvalambor uyushgan muassasalarda targ'ibot ishlarini kuchaytirishimiz kerak. Undan tashqari bizga juda ham katta, ya'ni targ'ibot ishlari o'tkazish ham juda qiyinchilik tug'diradigan aholimiz uyushmagan qatlami bor. Ularning orasida ham biz targ'ibot ishlarini hozirgi paytda kuchaytirishimiz kerak bo'ladi. Mana shu konsepsiyada yana bir bitta jihatga to'xtalib o'tyapti. Joylarda salomatlik volontyorlarini tashkil etish masalasi. Ya'ni bularni o'sha mana mutaxassislar bo'lishi mumkin, tibbiyot muassasasida ishlovchilar yoki boshqa tashkilotlarda ishlovchilar yoki bo'lmasa mahalla faollaridan iborat shunaqa volontyorlarni tayyorlash va targ'ibot ishlarini shu tartibda kuchaytirish masalalari ham bu konsepsiyada ko'rsatib o'tilgan. Kamolniki, bildirilgan fikrlar uchun rahmat. Navbatdagi savol bilan yuzlanmoqchi edim. Ayniqsa mana shu oliy ta'lim muassasalarida yoki yoshlar o'rtasida bu borada mana shu kasallikni oldini olish borasida qanday chora-tadbirlarga e'tibor qaratyapsizlar? OITS infeksiyasini yoshlar o'rtasida tarqalishini oldini olish bo'yicha UNICEF, UNFPA kabi xalqaro tashkilotlar bilan bir qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Jumladan joriy yilning 6-aprel kuni Meros jamoat xayriya jamg'armasi fondi hamda United xalqaro tashkiloti bilan hamkorlikda tadbir o'tkazildi. Bu tadbirda o'sha xalqaro tashkilotning 10 nafar milliy trenerlari hamda viloyat OITSga
qarshi kurash markazining bir qator mutaxassislari birgalikda davra suhbati o'tkazdik. Mana shu suhbatda talabalarimizga kerakli ma'lumotlar va OITS kasalligini oldini olish, bundan saqlanish yo'llari va mana shu kasallikning zararli oqibatlari haqida tushunchalar berib borilmoqda. Jumladan mana shu universitetimizda yoshlar o'rtasida butun jahon yoshlari OITS'ga qarshi sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, sog'lom turmush, sog'lom kelajak hamda OITS asr vabosi mavzularida turli davra suhbatlari, ko'rik-tanlovlar, sport musobaqalari, insholar ko'rik-tanlovlari, videoroliklar ko'rik-tanlovlari o'tkazib boriladi. Maqsadimiz yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va bizda o'qiyotgan talabalar bo'lg'usi ziyolilar, bo'lg'usi ustozlar. Biz mana shu tahsil olayotgan talabalarni tibbiy bilimlarini, ularda aholi xususan yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish bo'yicha kontekstlar, ma'lumotlar bilan boyitib borsak, ular joylarda o'z faoliyatida aholi va yoshlar o'rtasida salomatlikni mustahkamlash bo'yicha o'zlarining hissalarini qo'shadilar. Yoshlarimiz bo'sh vaqtlarda sport bilan shug'ullansa, sog'lom turmush tarziga amal qilsa, to'g'ri ovqatlansa, shaxsiy gigiyenaga rioya qilsa, albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki sog'lom tanda sog'lom fikr bo'ladi. Sog'lom inson jamiyatimizdagi sog'lom insonlarni tarbiyalay oladi. Salomatlik eng avvalo oiladan boshlanadi. Oila eng asosiy ma'naviyat tarbiya o'chog'i sanaladi. Oilada sog'lom turmush tarziga amal qilinsa, jamiyatimizda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish uchun bir boshlang'ich, bir qadam bo'ladi. Kamol aka, navbatdagi savol bilan sizga yuzlanmoqchi edim. Mana yuqorida mutaxassislarni sizning fikringizdan kelib chiqqan holatni anglash mumkin. OIV, ya'ni ortilgan immunitet tahsisligi virusiga chalingan fuqarolarimiz ham o'zini jamiyatda yolg'izlatib qo'yib yoki kasalligini yashirib yurish ham salbiy oqibatlarga olib kelar ekan, to'g'rimi? Undan ko'ra ana shu mutaxassisga, shifokorlarga murojaat qilib, o'zini o'zi davolaydigan bo'lsa, menimcha jamiyatga, ana shu fuqarolarga tarqalish ham menimcha birmuncha kamaysa kerak, to'g'rimi? Nimalarga e'tibor qaratish kerak bugun ana shunday teletomoshabinlarimiz? Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasini mana shu OIV infeksiyasini oldini olish bo'yicha 3-90 strategiyasi ishlab chiqilgan. Bu 3-90 strategiyasi 2030-yilgacha mana shu 3-90 strategiyasiga erishishimiz kerak bo'ladi. Buni birinchisi nima? Birinchi 90-lik shu aholini ichidan OIV infeksiyasini yuqtirib olganlar 90% o'zini OIV statusiga bilimga ega bo'lishi kerak. Ya'ni OIV statusini yoki bor yoki yo'qligini bilishi kerak. Mana shu ko'rsatkichga biz erishishimiz oldinga maqsad qilib qo'yilgan. Bizga ma'lumki, bu infeksiyani yashirin davri juda ham uzoq davom etadi. 10 yil va undan ortiq davom etishi mumkin. Shuning uchun bundan o'z-o'zidan shunday xulosa kelib chiqadiki, bizga kelgan bemorlarimiz bizda bu infeksiya tasdiqlangandan keyin dispanser nazoratiga olinib, tegishli choralar ko'riladi. Lekin bu mana shu yashirin davrda hali bizga kelmasdan, murojaat qilmasdan shu kasallikni yuqtirib olgan insonlar ham bo'lishi mumkin. Mana shu insonlar hozirgi paytda 14%ni tashkil qiladi. Ya'ni bu degani, bu konsepsiyaning maqsadi mana shu insonlarni ham 90% o'zini statusiga oydinlik kiritish kerak degan maqsad qilib qo'yilgan. Ikkinchi maqsad mana shu bizga dispanser nazoratiga olingan bemorlarimiz 90% anti retrovirus terapiya, ya'ni kimyoterapiya bilan qamrab olinishi kerak. Bu terapiya bilan qamrab olingandan keyin bemorlarimizning hayot sifati yaxshilanadi, umri uzayadi va sog'ligi siz bilan bizning sog'ligimiz singari yana tiklanishni boshlaydi. Mana shu juda ham yaxshi natija bo'ladi. Yana 3-chi 90-lik maqsadimiz bor. Bu 3-chi 90-lik bu OIV infeksiyasiga qarshi shu preparatlar qo'llanilgandan keyin qonidagi viruslarning miqdorini aniqlab bo'lmaydigan darajagacha kamaytirish, ya'ni 90% shu virus yuklamasini kamaytirish maqsad qilib olingan. Endi mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotini qoshida OIV-OITS masalalari bo'yicha shug'ullanadigan dasturi bor. Ingliz tilida UNAIDS deyiladi. UNAIDS'dan bergan ma'lumotiga ko'ra, biz bu maqsadni 2025-yilgacha 95%ga ko'tarish maqsad qilib olingan. Ya'ni
3.95'li maksat kılıp olunca, bana şu yolda Hazirpayt'ta kızgın işler olup borlu yaptı. Bana kestelerini emayeti bittik. Asasi üstüvar yukturup oluş yolu bu cinsi yol hesaplanganı için ahalı orası da Hazirpayt'ta sağlam durmuş tarzını targ'ib qilish eng ustuvor targ'ibot yo'llaridan biri hisoblanadi. Ana shuning uchun mana shu prezident farmoni chiqdi. Prezident farmoni asosida hozirgi paytda viloyat hokimimizni ham 284 sonli qarori chiqqan. Viloyatimizda ishchi guruh tashkil qilinib, mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda hozir birgalikda yo'l xaritasi ishlab chiqilgan va joylarda shu profilaktik tadbirlar, targ'ibot tadbirlari boshlab yuborilgan hozir. Bu tadbirlar avval ham bo'lgan, lekin hozirgi tadbirlarni avvalgilardan farqli tomoni bularni yoshlar faolligida olib borish masalasi bu yerda qo'yilgan. Shuningdek, yana bir nimani qo'shib ta'kidlab o'tish kerak. Mana shu targ'ibot ishlarida nafaqat yoshlar, ya'ni bundan tashqari shunga qo'shimcha shu kasallikni yuqtirib olgan shaxslarni ham jalb qilish masalasi bu yerda ko'rsatib o'tilgan maqsadlarga kiritilgan. Bu maqsadlar to'g'risida endi keyinchalik nima targ'ibot ishlarida qo'shimcha ma'lumotlar berib o'tamiz. Kamoldan keyin bitta savol bilan sizga murojaat qilmoqchi edim. Mana shu bizni teleekran qarshisida kuzatib borgan yurtdoshlarimiz orasida ham bilib bilmay holatda mana shu ortilgan immunitet tanqisligi virusiga chalingan yurtdoshlarimiz bo'lishi mumkin yoki o'zi bir xijolat bo'layotgan bo'lishi mumkin, uyalayotgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Lekin ular ham o'zini chetga olmagan holatda sizlarga murojaat qilish istagida bo'ladigan bo'lsa, viloyat OSG qarshi kurash markazini bir ishonch telefonlari bormi yoki ana shu insonlarni shaxsiyati sir saqlanadimi? Qandayki murojaat qilgan bo'lardingiz ana shu insonlarga? Demak, vaqtida murojaat qilsa, menimcha o'zgarish sezilar ekanda. Bunday holatlar uchun bizda markazimizda ishonch telefoni tashkil etilgan. 74 bilan 237 17 12 ishonch telefoniga murojaat qilishlari mumkin. Albatta, bunday kasallikni yuqtirib olgan hamyurtlarimiz yaxshi holatga tushmaydi, ruhiy jihatdan noqulay holatda bo'lishadi. Shuning uchun markazimizda va joylarda bizda ishonch xonalari tashkil etilgan. Ishonch xonalariga murojaat qilinadigan bo'lsa, u yerda mutaxassislarimiz o'sha shaxs bilan alohida suhbatlashib, uni anonim holda tekshiruvdan o'tkazishlari mumkin. Bunda undan u shaxsdan hech qanday hujjat talab qilinmaydi. Vrach bilan o'zaro xufiyona suhbat olib boriladi va natijasi o'sha shaxsga oshkor qilinadi. Mana shu tartibda ish olib boriladi. Kamol aka, rahmat. Endi suhbatimizni davom ettirgan holatda mana shu ayrim ijtimoiy tarmoqlarga yoki televideniya matbuotdan ko'rishimiz mumkin. Ortilgan immunitet tanqisligi virusiga chalinish holatlari ayrim hollarda mana shu xorijga borib kelgan, mehnat qilib kelgan migrantlarimiz o'rtasida yoki ularni u yerda ana shu belgilangan tartib qoidalarga amal qilmagan holatda yuqtirib kelib, so'ngra mana shu oilasiga yoki jamiyatimizga zarar yetkazayotgan holatlarni ham eshitib turamiz. Bu bor haqiqat, to'g'rimi? Shundan kelib chiqqan holatda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimi Elyorbek Jalolovga murojaat qilmoqchimiz. Bugungi kunda mana shu xorijdan qaytayotgan yurtdoshlarimiz bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ularni salomatligini tekshirish, ularga aniq chora tadbirlar olib borish borasida huquq tartibot idoralar xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarga ham to'xtalib bersangiz, marhamat. Hozirgi kunda 2022 yilning 3-fevraldagi Vazirlar Mahkamasining 84 sonli qarorida shu OIF hamda OIDS kasalligiga qarshi kurashish bo'yicha ichki ishlar organlariga ham bevosita vazifalar yuklatilgan. Ushbu 84 sonli qaror ijrosini ta'minlash maqsadida hozirda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan bir qator profilaktik ogohlantiruv tadbirlari olib borilmoqda. Ya'ni o'sha ichki ishlar vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan OIF OIDS haqida bilishni istaysizmi va sog'liq bebaho ne'mat, uning qadriga yeting nomli bukletlar aholiga avjum joylarida, o'quv dargohlarida, seminar mashg'ulotlarida shu narsalar tarqatilyapti. Bundan tashqari o'sha aholiga yetkazish maqsadida shahrimizni markaziy joylarida roliklar qo'yilmoqda. Bundan tashqari o'sha bannerlar yopishtirilgan. Bundan ko'zlangan maqsad ozgina bo'lsa ham shu aholini OIF OIDS kasalligi haqida tushuncha, buni kelgusidagi oqibatlari to'g'risida bir tushunchaga ega bo'lish maqsadida shu narsalar amalga oshirilmoqda. Endi hozirgi sizni
bergan anaqiz bo'yicha olib qaraysak, o'sha OIF kasalligini yuqtirishi, o'sha chet elda ishlab kelayotganlar orasida ham juda ko'plab uchramoqda. Ularni oldini olish maqsadida bizda ya'ni o'sha chet elga chiqib ketganlarni hozir uzoq muddatdan qaytganlar deb hisoblasak, shu uzoq muddatdan qaytgan shaxslar dastlab shu respublikamiz hududiga kirib kelgandan so'ng o'sha mahalla fuqarolar yig'inlari tomonidan bu suhbatga jalb qilinadi. Shu suhbat jarayonida undan keyin ularga ya'ni o'sha bepul tibbiy ko'rikdan o'tish bo'yicha o'sha o'zini joylardagi poliklinikalarga murojaat qilinadi. Shu poliklinikalarda tibbiy ko'riklar tashkil qilingan. Endi agar endi shunaqa holatlar uchrab turadiki, fuqarolar tibbiy ko'rikka borishdan ham bosh tortishi mumkin. Shunda o'sha shu hududdagi mahalla fuqaro yig'ini yoki poliklinika xodimlari tomonidan ichki ishlarga bevosita hamkor tashkilotlarga murojaat qilinsa, shular bilan tushuntirish olib borilib, ularni tibbiy ko'rikdan o'tishi, o'zlarini sog'lig'i uchun kelgusida oilasini sog'lig'i uchun kerakligi tushuntirilib, xuddi shunaqa targ'ibot, tashviqot ishlari olib borilmoqda. Ya'ni o'sha har bir xonadonma xonadon yurib, o'sha xonadonba ish tashkil qilish jarayonida bevosita o'sha hududlarimizdagi profilaktik inspektorlari tomonidan ushbu kasallik yoki boshqa yuqumli kasalliklar to'g'risida ham tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Endi Elyorbek aka, ayrim hollarda kuzatishimiz mumkin, mana shu ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'rishimiz mumkin. Ayrim shaxslarimiz bo'lishi mumkin-da, mana shu o'zida OIF kasalligi bor. Lekin uni g'arazli niyatda qaysidir bir shaxsga yuqtirish ilinjida bo'lishi ham mumkin-da, to'g'rimi? Shundan kelib chiqqan holatda ana shunday g'arazli niyatda bo'ladigan bo'lsa, ularni mana shu qonunchiligimizda ularga kerakli choralar ko'rilishi ham belgilanganmi? Vaqtida shifokorga murojaat qilmasdan jamiyatimizda qandaydir mana shunday noxush kasalliklarni tarqatish holatlari uchrasa? Hozirgi kunda o'zida o'sha OIF kasalligi borligini bila turib, ya'ni hozir aytganingizdek qasddan yoki bir g'arazli maqsadda yoki moddiy manfaatdorlik evaziga yuqtirayotgan holatlar ham bor. Bunaqa holatlar ko'plab uchrab turmoqda. Shuningdek, bu kasallikni yuqtirgan shaxslarga nisbatan qonunchiligimizda tegishli moddalar belgilangan, ya'ni o'sha jazo choralari ko'rsatib o'tilgan. Xuddi shu holatlar ichki ishlar organlari yoki boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan hamkorlikda aniqlanmoqda. Ushbu aniqlangan holatlar bo'yicha tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, bu shaxslarga nisbatan jinoyat qonunchiligimiz bo'yicha jazo choralari qo'llanilmoqda. Rahmat. Navbatdagi savol bilan Bunyodbek aka sizga murojaat qilmoqchi edim. Endi bugungi kunda jamiyatimizning eng faol qatlamlaridan biri hisoblangan bu harbiy soha hisoblanadi, to'g'rimi? Bundan kelib chiqqan holati vatanimiz tinchligi, osoyishtaligi, ana shunday mard va jasur insonlar qo'lida bo'lar ekan, demak, ularni ham sihat salomatligi haqida qayg'urishimiz, ular o'rtasida ham sog'lom muhitni qaror toptirish dozar vazifalardan biri. Shundan kelib chiqqan holatda sohada amalga oshirilayotgan, ayniqsa OIF infeksiyasiga qarshi kurash borasidagi ishlarga to'xtalib o'tsangiz, marhamat. Bunday tadbirlar bizda harbiy qism, Andijon garnizonida joylashgan harbiy qismlarda ham olib borilyapti. Hamkor tashkilotlar. Mana bizda harbiy qismlarimizda Mudofaa vazirligi tomonidan belgilab berilgan haftaning payshanba kuni huquqiy profilaktik kunlari deb e'lon qilingan. Shu kunlarda bizda o'tgan hafta ham shu OITS markazi mutaxassislari bilan bir qator tadbirlar o'tkazdirdik. Endi bizda harbiy xizmatchilar ham asosiy yoshlar tashkil qilinadi. Ko'pi o'sha 20 yoshdan 35 40 yoshdagi harbiy xizmatchilardan iborat. Bular orasida ham shunaqa tadbirlar, targ'ibot, tashviqot ishlari yuritish maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz. Bu tadbirlarni o'tkazishdan maqsad shu yoshlarimizni o'zimizda harbiy xizmatchilar orasida, ularning oila a'zolari orasida targ'ib qilish maqsadida o'tkaziladi. Bizi harbiy xizmatchilarimiz o'zi yilda bir marta chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan muntazam ravishda o'tkazib boriladi. Harbiy qismlarda tibbiyot punktlari tashkil qilingan. Ularning maqsadi nima? Maqsadi shu harbiy xizmatchilarning o'z sog'ligini saqlash va ularning jangovar shayligini tushirmaslik va ularga davolash profilaktik ishlarini olib borish maqsadida harbiy xizmatchilar ham o'z sog'liklari to'g'risida qayg'urishi, ularda shu xalq orasida o'zini tutib bilishi, tibbiy bilimini oshirishga
Ular ham o'zi mas'ul hisoblanadi. Rahmat. Endi bevosita suhbatimiz davom ettirgan holatda mana shu yuqoridagi mutaxassislarning fikridan kelib chiqqan holatda har qanday kasallikni yo'qotishda yoki unga qarshi kurashishda mana shu insonni bolaligidan shakllantirishi yoki uni bir tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratgan holatda har qanday ma'naviyatni bolaligidan olib borishi yoki umumta'lim maktablarida dastlabki mana shu bilim o'choqlarida ham olib borish muhim ahamiyatga ega ekan. Shundan kelib chiqqan holatda viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tizimida OIF infeksiyasiga qarshi kurash borasida olib borilayotgan sa'y-harakatlarga to'xtalib bersangiz, marhamat. O'ziga ma'lum, joriy yilning fevral oyi, iyun oyi mana shu OIFga qarshi kurashish giyohvandlikni oldini olish bo'yicha oylik tashkillashtirildi. Xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan juda ko'p ko'rik-tanlovlar, tadbirlar, uchrashuvlar soha vakillari bilan muntazam ravishda olib borilyapti. Lekin bu baribir kamlik qiladi, sababi juda katta yoshlarda qatlami bizda. Shuning uchun ularga bevosita kirib borish, har bir yosh bilan shu mavzu bo'yicha suhbatlashish qiyin. Sababi bizda pedagog bo'lish mumkin, psixolog bo'lish mumkin, lekin o'sha mavzuga doir qanaqadir bu aytgandek yo'llanmalar, targ'ibot kirish bo'lgan, bu nima desa, targ'ib qilish bo'lgan mavzularda keng ko'lamligi bizda kam. Shuning uchun biz Vazirlar Mahkamasi 84 sonlik qarorining maqsadi shundan iboratki, salomatlik volontyorlarini ko'paytirish. Buni biz xalq ta'limi umumta'lim maktablaridagi psixologlardan foydalanish hamda shu yoshlar bilan ishlovchi pedagoglardan foydalangan holda Xalq ta'limi vazirligini va shu viloyat xalq ta'limi boshqarmasining chora-tadbir ishlab chiqildi bu bo'yicha. Ya'ni ana shu tizimli ravishda tadbirlarni saviyasini oshirish hamda yoshlarni shu volontyor yoshlarni sohasini kengaytirish. Chunki o'shini o'chog'i bo'lib turgan yoki bugun kasallangan o'sha insonni atrofidagi yaqinlarga tushunchalar berish. Ya'ni o'sha odamdan uni yuqtirib olmaslik, uni o'sha psixologik ruhiy ta'sir qilmaslik, uni ham o'sha inson sifatida qabul qilishlik yoki bo'lmasa umuman o'sha subyektiv, obyektiv holatlarni inobatga olgan holda chora-tadbirga shunday narsalarni kiritdiki, Xalq ta'limi vazirligi birgalikda psixologlarni hamda yoshlar bilan ishlovchi pedagoglarni, yosh pedagog kadrlarni malakasini oshirish yoki yana seminarlar tashkil qilish. Endi bu seminarlarga shu soha vakillarini taklif qilish. Bulardan o'sha mavzuga oid materiallarni olish. Misol uchun mana bitta seminarda butun bir xalq ta'limi boshqarmasida har bir maktabdan bittadan kelgan taqdirda ham juda katta volontyor tizimi shakllanadi-da. Endi ularni bilimini oshirish maqsadida OIF markazi mutaxassislaridan foydalanyapmiz. Ana shu volontyorlarni tashkil qilib olsak, ertaga o'sha volontyor o'zini o'sha maktabidagi, misol uchun 100 ta, 300 ta, kerak bo'lsa 1000 ta, 4000 ta maktablarimiz, yoshlarimiz bor. Ularga o'sha tushunchani bersa, targ'ibot tizimi yana ham jonlanadi-da. Jamiyatda o'sha yosh, bugun o'sib kelayotgan yosh, mana o'zingiz bilyapsiz, psixotrop moddalardan foydalanish, tamaki mahsulotlarini chekish, yoshlar ketyapti bu narsa. Oldinlari kattalarda ko'rinadi, hozir yoshlarimiz ham, bevosita o'smirlarimiz ham bu narsani o'ziga odatiy hol qilib olyapti. Xuddi shuni ish qilish kerak ekan, demak biz kattalar biz ham qilyapmiz degan tushunchaga kelib qolyapti. Ayrim hollarda ularga bizni pedagoglar, bizni psixologlarimiz hamisha yonida bo'ladi, ularga tushuncha berib borilsa, o'sha sog'lom turmush tarzini kengayishiga yordam beradi. Bu qarorning maqsadi ham shundan iboratki, mana shu soha vakillaridan juda ko'p informatsiyani olish, bularni o'zi yetkaza berish qiyin. Bizi sohadan foydalanilsa, o'sha tizimli volontyorlardan foydalanilsa, bu juda keng jamiyat uchun juda katta o'zgarish bo'lishi mumkin. Ayniqsa o'sib kelayotgan yosh kadrlarni kelajakda o'zini o'rnini topa olishlik yoki o'sha to'g'ri turmushda yo'lga qo'yishda juda katta foyda beradi. Shuning uchun o'sha chora tadbirlarga har bir berilayotgan pedagogga, har bir berilayotgan mavzuga mutaxassislar kerak o'sha bosh shaharmani o'zidan mutaxassis, har bir tuman shaharda o'zidan mutaxassislarni jalb qilindi. Bugungi kunda seminarlar jadvali ishlab chiqildi. Soha vakillari bilan birgalikda muddatlari qo'yilyapti va bu borada ishlarni hozir yana ham har yig'ilganimizda yana ham qo'shimchalar berish
nimalar tizimli olib boryapmiz. Hurmatli mutaxassislar, ayni daqiqalarda bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Shu sababli bugun studiyamizga tashrif buyurib, bugun ko'tarilgan mavzu, ya'ni Vazirlar Mahkamasining 84-sonli qarorida O'zbekiston Respublikasida odam immuniteti tanqisligi virusi infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurash bo'yicha yoshlar faolligida olib boriladigan tizimli targ'ibot tadbirlari va bu borada ishlab chiqilgan konsepsiya haqida ham atroflicha ma'lumot berganlar uchun minnatdorchilik bildirib qolamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, mazkur mavzudagi ko'rsatuvlarimizni albatta muntazam davom ettiramiz va kelgusida bu borada amalga oshirilayotgan aniq chora-tadbirlar haqida ham turkum ko'rsatuvlarini tayyorlashga harakat qilamiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.